Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Samarqand viloyati Tayloq tumanidan Umar ota siz bilan bog'landikmi? Ha, Otajon, sog' salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz, sog'liklaringiz yaxshimi? yaxshi, rahmat. Avvalambor, bugungi yakshanba tongi sizga muborak bo'lsin. Boshlanayotgan yangi kuningiz fayzli, barokatli, eng baxtli onlarga to'la bo'lsin deymiz. Rahmat. Avvalambor mana shunday xursandchilik onlarda shukronalik, shodiyonalik kuningizni nishonlayotgan ekansiz. Qabul qilgan 58 yoshingiz bilan sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Rahmat. Qalban yaqin insonlaringiz, farzand ne'matlaringiz, barcha yaqinlaringizni baxt va kamolini ko'ring deymiz. Otajon, ayni daqiqa, ayni fursatlarda bugun sizni mana shunday xursandchilik oningizda yanada yaxshi kayfiyat ulash maqsadida Telegram ijtimoiy tarmoqlarida juda ham mashhur bo'lgan syurpriz tabriklar loyihasidan siz uchun kutilmagan jonli qo'ng'iroqni amalga oshiryapmiz. Ushbu loyiha boshlovchisi Sitora Azamova bo'laman. Otajonim, bizning loyihamizga sizni yaxshi ko'radigan, qadrlaydigan yaqinlaringiz tomonidan tabrik xatlar, dil izhorlari yetib kelgan. Nima deb o'ylaysiz? Bu sirli insonlar kim bo'lishi mumkin? Qaysi birlaridan ko'proq kutyapsiz? Endi chekkada shulardan Ismlari? Jo'rabek. Yo'q, topolmayapsiz. Yana taxmin qilib ko'ramiz. Bo'lmasa kelinma, Gullola. Yo'q, topolmayapsiz otajon. Yana taxmin qilib ko'ramiz. Yoshlarda aytyapti-da. Marhamat. Otabekmi? Albatta otajon, bugun sizni juda ham yaxshi ko'radigan inson o'g'lingiz Otabek aka hamda keliningiz nomidan tabriklash maqsadida telefon qo'ng'iroqlarini amalga oshiryapmiz. Rahmat. Barcha oila a'zolaringiz, o'g'lingiz Jo'rabek aka, Otabek aka, qizingiz Feruza opa, Shohista opa, keliningiz Gullola opa hamda Shohida opa va barcha nabiralaringiz nomida sizni juda ham yaxshi ko'radigan Shohida opa hamda o'g'lingiz Otabek aka nomidan juda ham go'zal bo'lgan tabrik xatlar, dil izhorlar ham bor. Agarda sizni qimmatli bo'lgan vaqtingizni olmayotgan bo'lsam, ushbu tabrik xatlarini siz tomon yetkazib bermoqchiman otajon. Rahmat. Unda yetkazishni boshladim. Assalomu alaykum, toji davlatim, piri badavlat, doimo biz uchun jon achiydigan, ertayu kech bizlarni o'ylab duolar qilguvchi mehribonam, suyanch tog'im, ishonch tog'im dadajonim. Avvalambor, bugungi tavallud ayyomingiz, shukronalik, shodiyonalik kuningiz muborak bo'lsin. Dadajon, Robbim Allohim sizni hayot yo'llaringizni mehrga, quvonchlarga to'ldirsin deyman. Doimo biz farzandlaringizni baxt va kamolini, yaxshilik kunlarini ko'rib, bizni to'ylarimizda bosh-qosh bo'lib uyimizni farishtadek to'ldirib turing deyman. Mehribon dadajonim, bugungi qabul qilgan 58 yoshingiz muborak bo'lsin. Robbim Allohim umringizni uzun qilsin. Doimo biz farzandlar baxtiga sog' va salomat bo'ling. Dadajon, endi bizni navbatimiz. Endi biz sizga mehr, muhabbat ulashamiz. Qo'limizdan kelguncha, Alloh qodir qilguncha yoningizda bo'lamiz. Dadajonim, mehribonim, doimo yaxshilik kunlar bardavom bo'lsin. Qalbingizda nimaki orzu, umidlaringiz bo'lsa, barchasi amalga oshsin. Mehribon dadajonim, doimo bizni o'ylaydigan, bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatgan, hayotimizda eng birinchi ustozimiz bo'lgan, bu yaxshi, bu yomon deya dunyoni tanitgan mehribon insonim.
mana shunday qutlug' ayyomlar sizga muborak bo'lsin. Sizdek insonni farzandi ekanimdan, dilbandi ekanimdan doimo faxrlanib, g'ururlanib yashayman. Mehribon dadajonim. Albatta, Shohida opa aytdilarki, mana shu uyga kelin bo'lib kelganimga necha yillar bo'lgan bo'lsa ham, dadajonim bizga hech qachon qaynotalik qilmaydilar. Doimo o'z qizlari qatorida ko'radilar. Qizlariga nimani ravo ko'rsalar, bizlarga ham shuni ravo ko'radilar. Ilohim bizni va nabiralarni baxtiga doimo sog' bo'lsinlar. Yaxshilik kunlarimizda yonimizda bo'lsinlar. Qayerda bo'lsalar ham Allohimning panohida, nazarida bo'lsinlar. Inshaalloh biz ham ularga munosib farzand, kelin bo'lishlikka harakat qilamiz. Allohim qodir qilguncha ularning xizmatlarini qilamiz. Doimo baxtimizga omon bo'lib bizlarni duo qilib tursalar bo'ldi. Dadajonimni biz juda yaxshi ko'ramiz. Inshaalloh Robbimning uyi Ka'batulloh ziyoratlariga olib borib, hoji ota qilishlikni Alloh bizlarga nasibi ro'za aylasin demiz. Dadajon, shukrona kuningiz, tavallud ayyomingiz sizga chin yurakdan muborak bo'lsin. Doimo bizni baxtimizga sog' va salomat bo'ling demiz. Yaxshi kunlar, xursandchilik onlar hayotimizda bardavom bo'lsin. Dadajon, biz sizni juda yaxshi ko'ramiz. Ostonamni xatlab kira olmaydi g'am. Ko'nglimni yengolmas alamlar turli. Siz bor ko'zlarimni yo'qlamaydi-nam, dada, yoningizda bo'lmoq huzurli. Oqlarga almashib sochingiz rangi, sizni charchatdi yo'llarning jangi. Hikmatlar olaman yangidan yangi, dada, yoningizda bo'lmoq huzurli. Borsizki yurmayman hech nedan cho'chib, yashayman omadni erkalab quchib. Halovat istasam boraman uchib, dada, yoningizda bo'lmoq huzurli. O'zgarsa o'zgarar mayli zamoni, yaxshiga aylanar bir kun yomoni, qiziqmas dunyoning to'rtta tomoni. Dada, yoningizda bo'lmoq huzurli. Bugun sizni jondan aziz yaxshi ko'radigan kelin qizingiz Shohida opa hamda o'g'lingiz Otabek aka nomidan mana shunday go'zal bo'lgan tabrik xatlarini, dil izhorlarini qabul qilasiz. Ayni fursat, ayni daqiqalardan foydalanib sizni ham farzand ne'matlaringizga, albatta sizni yaxshi ko'radigan keliningizga aytar so'zlaringiz bo'lsa, marhamat birgalikda eshitamiz otajon. Rahmat hammasiga. Minnatdormiz. Albatta, yaxshi ko'raman. Qizlarni, kelinlarni, ularni, nevaralarni hammasini. Otajon, doimo mana shunday farzand ne'matlaringizni mehr muhabbatida, ardog'ida bo'lishingizni Allohim nasib qilsin demiz. Siz uchun farzand ne'matlaringiz, albatta o'g'lingiz, barcha farzandlaringiz nomidan mana shu taronani qabul qilasiz. Bu tarona shaxsan siz uchun yangraydi. Tavallud ayyomingizni go'zal va hech qachon takrorlanmas qilib o'tkazasiz degan umiddamiz. Salomat bo'ling. Rahmat. Bu tarona siz uchun. Siz men uchun eng yaxshi inson. Buni har kun aytaman dada. Borligingiz o'zi baxtligim. Sezdim qaytadan dada. Og'rib qolsam devorni mushlab, ko'zingizda yoshingiz